Assalomu alaykum do'stlar. Moskvada koreyskiy Maybach sotuvda. 2012-yil Hyundai Equus. Mashin 265 ming probegda. Mashinani bitta ko'rib chiqamiz. Mashinning holati o'ta toza, ideal holatda turibdi. Men nima uchun Maybach deganimni oxirida aytaman. Mashin 4.6 benzin. Mashinning holati o'ta yaxshi. Mana bir aylanib ko'rishlaring mumkin. Mashin Avitoga kirib ko'ringlar. Bunaqa narxga topa olmaysizlar. 4 ta eshik, бесключевой достуp. Davodchiga bor, pnevma podviska bor. Mana nima uchun Maybach deganman. Mana bunaqangi narsa tolka Maybachda bo'ladi. Mana bunaqangi konsol tolka Maybachda bo'ladi. Bu mashina Maybach narxida emas, lekin Maybach bergan kayfni beradi sizlarga, xudo xolasa. Avtomat korobka, mashina zavodit qilib turibdi. 4.6 va picha ovozi yo'q. Mashina ideal holatda. Olasizlar, kayf qilib minasizlar. Marhamat. Telefon nomerlarini qoldiraman. Mashinaning narxi 1.400 ming. Ha, yana muomala qilamiz deyaptilar. Men sizlarga mana shu mashinani 1.400 ga tushirib qo'ydim. Avitoga kirib ko'ringlar, bu narxga topa olmaysizlar. Davay, go.